Tashabbusli byudjet loyihasining joriy yilgi birinchi mavsumida mahalla raisi, mahalla yetiligi a'zosi yoki talaba sifatida loyihaga kiritilib, eng ko'p ovoz to'plagan tashabbuskorlar iqtisodiyot va moliya vazirligi tomonidan taqdirlandilar. Hozir shu haqda. Tashabbusli byudjet bu minglab odamlarni yagona g'oya ostida birlashtira olgan ijtimoiy loyiha. Kimdir mahallasidagi ichki yo'llarning ta'miri uchun, kimdir esa o'z hududida yangi sport maydonchasi yoki maktab binosi qurilishi uchun ovoz to'playdi. Ahamiyatlisi ovoz to'plash jarayonida jonbozlik ko'rsatayotgan mahallaparvar tashabbuskorlar qo'ni-qo'shnisi, qarindoshlar va umuman begona odamlarni ham turli aksiyalar va tushuntirishlar orqali atrofimizdagi ijtimoiy masalalarga e'tiborni qarata olyapti. Natijada respublikamizning chekka-chekka qishloqlari ham obod manzillarga aylanib bormoqda. Birinchi mavsum natijalariga ko'ra 2773 ta g'olib loyihalar e'lon qilindi va aynan mazkur g'olib loyihalarni moliyalashtirish uchun 3 trillion 700 milliard mablag'lar yo'naltirildi. Va aynan mana shu birinchi mavsum yakunlariga ko'ra takliflar bo'yicha berilgan ovozlardan kelib chiqqan holda eng tashabbuskor talabalar, mahalla raislari, yoshlar yetakchilari taqdirlandi. Tashabbusli byudjetga o'z loyihasini kiritayotganlar soni ham yildan-yilga ko'payib bormoqda. E'tiborlisi, tashabbuskorlar orasida nafaqat mahalla raislari, balki talabalar ham bor. O'z qishlog'i yoki mahallasidagi ijtimoiy muammolarga befarq bo'lmagan insonlarning sa'y-harakatlari bugun e'tirof etilmoqda. Ularning aytishicha, ovoz to'plash jarayonida odamlarda byudjet savodxonligi, umuman soliq to'lovlari qayerga ketayotgani haqida ozgincha bo'lsa ham tushuncha paydo bo'lmoqda. Biz mahalla yettiligi eng faol yettiligi deb sifatida tanlandik. Bundan biz juda xursandmiz. Bunda bizni asosan mahallamiz aholimizni jipslashuvi, birlashishi mana shu yergacha olib keldi bizda. Ikkita maktabni qo'ydik, ikkala maktabimiz ham g'olib deb topildi. Bunda aholimizni o'ta faolligini ko'rsatib berdi mahallamiz. Barcha fuqarolarimiz hozirgi kunda tayyor turishibdi. Keyingi jarayonlarda ham qatnashib, yana o'zimizni o'sha qishlog'imizni obodonlashtirish uchun yangi loyihalar bilan qatnashmoqchimiz. O'tgan mavsum bo'yicha 8 km ichki yo'llarimiz asfaltlandi. Mini futbol maydoni qurildi. 2021 yildan 2023 yilgacha davlat byudjetidan tashabbusli byudjet jarayonlari uchun qariyb 7 trillion so'm ajratildi va joriy yilning birinchi mavsumida bu ko'rsatkich 10 trillion so'mdan oshdi.